Boburbek studiyasi taqdim etadi. Bir musurchi bor edi. Holi bir abgor edi. Qo'lida qo'lqopi-yu, kiyimi g'ubor edi. Yuk ortardi moshinaga. Zor emasdi oshnaga. Qalbda doim tangrisi, bosh egmasdi boshqaga. Namozi bo'lmas qazo. Ko'chada qilar ado. Ajib bir kun do'l yog'ib, qilgandek bo'ldi xato. Bir kazoni eshigin taqillatibdi sekin. Namoz vaqtim bo'p qoldi. Beringiz menga izn. Voy ustiga qaradi. Keyin jirkib so'radi. Uni qandoq so'rading? Uyim changga to'ladi. Qolmadi unda chora. To'lda o'qir bechora, qarg'amadi kibrini. Insof kirar deb zora. Voy vaqt o'tib to'y qildi. Kazolarni do'st bildi. Uyi ostonasi odam bilan liq to'ldi. Yoqub o'zcha iymonni, saxiygina vijdonni olib kel deb buyurdi. Oldi bo'lgan imomni. Imomni keltirishdi. Ko'zlari ko'zga tushdi. Uzr, dedi ikkisi. Yuzlari quyi tushdi. Uzr, ustim kir edi. Boy ham ozroq gangidi. Olomonda sukunat. Bilmay hangu mang edi. Sirtdan bergandi baho, bo'lib chiqibdi daho. Nima qilib qo'ydim der, kechirmas deya Xudo. Zaboningiz biyron, nutqingiz ravon. Nutqingiz ravon. She'r yoki qo'shiqlarda audio hikoyalarni montaj qilishda qiynalyapsizmi? Unda Boburbek studiyasi aynan siz uchun. Aynan siz uchun. Sifatli audio montaj. Xijolatga yo'q hojat, Boburbekka murojaat. Xijolatga yo'q hojat. 97 kodi bilan 600 93 23. Ijodingizni biz bilan yuksaltiring. Boburbek studiyasi. Boburbek studiyasi.